imtiyozning narxiga nima bo'ldi? Cheksiz imkoniyatlarga ega bo'lish uchun imkoniyating qanchalik cheklanganini tushunishing kerak. Samolyotga chiqyapsizmi? Parashyutga yib oling. Sizni oldingizga vaqt mashinasida qaytib, sen hozir aqlli zo'r bo'lamisan, sen ha deydi. Bu velosiped minish o'rgana olmaysan 10 yil o'qisang. Nechta video ko'rsang, men boksyor bo'laman. Qancha tez olib tashlasang, shuncha tez harakat boshlanadi. Kim ahamiyat bergan? Taksil hamma narsani biladi. Og'zingizga tovog'ingiz tiqmay, sig'maydi. Qoshiqlab yeyish kerak. Mayda-mayda qilinadi. Bu yoqqa kelib, astronomga kelishdan oldin men to'chini bilaman, ko'pinglarda, hayotingizda ham Google'da ishlayapsizlar sizlar. Bilsa qiladi, bilmasa o'rgatadi. Hozami telefon qiladi. Dada, men bekor emas ekanman. Ho, deysizlar, og'risizlar, kiyim borasiz. Ungacha hech kim bormaydi. Sizlar o'ylaysa milliard kerak, milliard birot tele kerak. Xolislar milliard to'g'ri. Xo'p, bugun dangasalik haqida gaplashamiz. Xudo xolasa, ko'p gapirmayman. Tezda tugatishga harakat qilaman. Ya'ni yarim soat 40 minut ichida taxminan. U yoqqa keyin savollar bo'lsa, uje shu Hasanniki formatini tushuntirib beraman. Shu format bo'yicha savol berishingiz mumkin. Xudo xolasa, qo'limdan kelsa agar javob beraman, qo'limdan kelmasa javob berish, men o'sha savollarga javob qatdan topish ko'rsatib berishga harakat qilaman. Dangasalik sizlar uchun juda ham dolzarb, ayniqsa astronomiya. Sababi nima? Sababi astronomda nima yo'q? O'qituvchi. Kim dangasalik qiladi, dars qilgan men. Chesni, juda ikki kishi. Qani rostdan, ha, ko'proq. Rahmat. Qo'l ko'tarishga ham dangasalik qilyapti ba'zilar, qarang. Men nima demoqchiman? Sales study borasida gaplashamiz, dangasalik borasida gaplashamiz. Sales study degani, ya'ni o'z ustingizda ishlab, o'zingizni biror narsaga o'rgatishingiz. Men shu sales studying bolasiman, qo'pol qilayotganda majoziy ma'noda. Mnemonikani o'zim o'rganganman 8 yil oldin. O'rganish jarayonida shu 4-5 yil shug'ollanganimdan keyin Rossiyaga borib, 3250 ta raqam ketma-ketligini eslab qolib, 14-fevralda kim ko'rgan, rekordimmi? Rahmat. Shu shtrix kodlar eslab qolganman, har bittasi 13 ta raqam, 250 ta. Ya'ni shu darajagacha o'zingiz o'qitib chiqishingiz mumkin. Albatta o'ziga yarasha pluslari bor, minuslari bor, lekin sales studyini, ya'ni o'zingiz o'qitish jarayoningizda siz o'zingiz haqingizda va hayot haqida, real hayot haqida ko'p narsani tushunishingiz kerak. Shundagina o'zingizni boshqara olasiz, dangasalingizni yenga olasiz. Aksincha siz o'zingizga o'zingiz qaram bo'lib qolasiz. Ya'ni tam YouTube'ga, Instagram'ga yoki yana birorta boshqa qanaqadir odatingizga qaram bo'lib qolasizda, o'sha odatingiz sizga zararligini bila turib, baribir har kuni bajarasiz, qilaverasiz. Bu narsa sizni siqadi borgan sari vaqt o'tib ketadi, qarasiz, yoshingiz 30 da, 35 da, 4 ta bolangiz bor, bo'ldi, o'sha IT bilan ham shug'ollana olmaysiz, boshqa bilan ham, boshqa narsa, boshqa muammolar bilan shug'ollanish kerak bo'lib qoladi. Shuning uchun birinchi bo'lib men sizlarga bitta sir ochishim kerak. Bu gapim ko'pchilikka yoqmaydi, ayniqsa yoshlikda, sababi men o'zimga yoshligimda bu narsa yoqmagan. Ko'pchilik ustozlar, deylik, hozirgi kunda bu narsa haqida gapirishmayapti. Internetga chiqib, umuman olganda moda bo'ldi hozir internetda nimadir gapirish. Ahamiyat bergan bo'lsanglar, biz hozir artistlar darajasiga chiqib qoldik desa ham bo'ladi. Bu yomon o'zasini olganda bir tomondan yaxshi, haqiqatdan ham yaxshi insonlar tanilyapti. Lekin bitta narsani tushunishingiz kerak. Agar sizda plan B bo'lmasa, hayotingizda qiynalishingizga ehtimol juda ham katta. Men bu haqda ko'p gapiraman. Samolyot bilan parashyut misolida keltiraman. Samolyotni aqlli inson ixtiro qilgan bo'lsa, parashyutni daho ixtiro qilgan deyman. Chunki ertaga nima bo'lishini siz, men, dunyodagi aqlli inson ham bilmaydi. Men sababini aytib beraman, misollar keltirib bera qolay. 2019 yil dekabr oyi. O'sha paytda biz Genius degan o'quv markaziga asos solgan edik, Shohruh degan bitta shogirdim bilan birga. Asos solish jarayonida Genius endi remontdan chiqqan paytda o'quv markazi o'zasini olganda kimdir tashqaridan ko'rishi mumkinda o'quv markazi million dollar pul yo'q, unaqa emas. Qiyin juda ishi. Pul keltiradi, to'g'ri, lekin birinchi bir necha yil deyarli minusga ishlashingiz ham mumkin. Ko'p ishlashingiz kerak, odam jalb qilish kerak, protsesslar ko'p. И shu jarayonda edik, yanvar oyi, fevral oyi gruppalar to'plab odam ko'paygan edi, endi zo'r bo'lib turdi hamma joy. O'sha payt dekabrdagi treninglarni bir videolarni ko'ringlar. Biznes trenerlar, biznes gurular chiqib turib nima deyishgan? "O, davay pulingni ol, biznesga ketdik, hammasi yaxshi bo'ladi" va hokazo. Aslini olganda nima bo'ldi? Mart keldi, karantin boshlandi. Nechta inson pulini yo'qotdi, nechta inson ishsiz qoldi va hokazo. Qaysi biri chiqib olib sizga aytgan: "Ey,
Og'ir kunlar kelib qolishi mumkin, karantin kelib qolishi mumkin. Tayyor tur deganmi biror kishi? Hech kim demagan. Hamma uzoqdagi yulduzini ko'rib yugurgan, oyoq tagidagi chuqur hech kim ko'rgani yo'q. Tushib ketdik birgalashib. Xo'p, hozirgi holat. Chiqib olib gapiriladi, ha, mana men bu pullarni tiksang 100% senga yetaman, bunaqa bo'ladi, 100% senga yetaman. Bu o'zasidan olganda o'limdan boshqa 100% narsa yo'q biz uchun. Biz narsani tushunishingiz kerak. 100% 100% deydiganlardan borib so'ringlar. Qog'ozning narxiga nima bo'ldi? Dollar emas, qog'oz. Necha barobar qimmatlab kim etdi buni? Bu narsa bo'lishdan oldin. Hech kim. Hech kim, men bilmayman, ertaga nima bo'ladi demaydi. Bilmayman deyish modadan chiqib ketgan. Sizlar bitta narsani tushunishingiz kerak. Cheksiz imkoniyatlarga ega bo'lish uchun imkoniyating qanchalik cheklanganini tushunishing kerak. Agar mashinaning ichidagi qancha benzin borligini bilmasang, uzoq yo'lga shaylansang, yo'l o'rtasida o'chib qolasan. Agar bilsang qanchaga yetishini, taxmin qilasan qatta zapravka borligini va katta ehtimol bilan marraga yetib borasan. Shu narsani tushunishingiz kerak. Ya'ni oling maqsad qo'yish kerak, ha, lekin oyoq yerdan uzilmaslik kerak hech qachon. Ertaga nima bo'lishini bilmaysizlar. Shuning uchun samolyotga chiqyapsizmi? Parashyut kiyib oling. 100 ming dollar pulingiz bormi? 100 mingni tikming biznesga. Yurmay qolish ehtimoli doim bor. Yarimini olib qo'ying. Va hokazo, shu narsani doim tushuninglar. Plan B bo'lishi kerak. Bu shart narsa. Agar shuni tushunsangiz, katta ehtimol bilan ko'p narsaga boshqacha qarashni boshlaysizlar. O'qishingizga ketib turgan vaqtingizga va hokazo qadrlashni boshlaysizlar. Tushunyapsizlarmi? Biz faqatgina hamma narsa zo'r bo'ladi va hokazo. O'zidan o'zi zo'r bo'lmaydi. Soningizga biror kishi pichoq sanchib qo'ysa, uni chiqarish kerak yoki doktorga borish kerak. Zo'r bo'ladi deb turganingizni eshitasiz bo'lmaydimi? Yeringlab gangrena bilan oyoq olib tashlanglar. Tirik qolsangiz shundan. Xo'p, bu endi mana astronomga kelyapsizlar, men sizlarga sir ochaman. Sizlarni hech kim hech qachon IT-ga, ingliz tiliga, mnemonikaga va hokazo любой narsaga o'rgata olmaydi. Bu narsani imkoni yo'q. Sizlar o'zingizni o'rgana olasiz. Bu narsani qachon tushunsanglar, hozir bugun gapimdan keyin ha tushundim, menga bu narsa ta'sir qildi deb ko'tarin kayfiyatdan keyin chiqib ketishingiz mumkin. Ha, lekin baribir tushunmagan bo'lasizlar. Vaqt o'tib tushuniladigan narsa ekan bu. Eng qizig'i har safar har xil tushunasizlar. Ya'ni qanaqa bo'ladi? O'tgan yili o'zingizni o'tgan yili sizdan mana misol uchun luboylarni oladigan bo'lsa, o'tgan yili sizni oldingizga vaqt mashinasida qaytib, sen hozir aqlli zo'r bo'lamsan, sen ha deydi. Lekin hozir o'zingizni o'tgan yilga zo'r yoki aqlli deya olasizmi? Jinniga o'xshaydi sal pal, to'g'rimi? Kimda aytishnaqa, o'zim ilgari sal jinroq bo'lganman. Rahmat. To'g'ris, doim o'sishingizni hisobiga, agar kimda unaqa bo'lmasa, katta ehtimol bilan joyingizda turibsiz. Agar 20 yoshli bilan 30 yoshli siz bir xil bo'lsangiz, u muammo. 10 yilda hech narsa bo'lmagan degan. Odam o'sgan sari o'zi u ilgariga o'zini ko'radi, kim bu deydi. Nima qilib yuribdi va hokazo. Shuning uchun tushunishingiz kerak bo'lgan narsalardan bittasi, sizlar faqatgina o'zingizni o'rgana olasizlar. Emergent xususiyatlar degan narsa bor. Bu jarayoniy xususiyat. Men mamtga chiqib olib 80 slaydni ko'rsatib, antki formulalarni yozib, velosipedni formulasini, havo qarshiligini, vaznini va hokazo yozishim mumkin. Velosiped minishni o'rgana olmaysizlar 10 yil o'qisangiz. Faqatgina o'tirib ikki chumatda yiqilganingizdan keyin tushunasizlar nimaligini, muvozanat nimaligini va hokazo. Gap bilan tushuntirib bo'lmaydigan narsalar ko'p. Va nazariya bilan tushuntirib bo'lmaydigan narsalar ko'p. Biznes, til, IT va hokazolar hammasini asosiy ichki tizimi, ichki holati, real hayotda ishlash jarayoni gap bilan tushuntirib bo'lmaydigan va nazariyada bilib bo'lmaydigan narsalar. Faqatgina amaliyotda qilinadi. Boshqa hech qanaqa usuli yo'q, hech qanaqa usuli bo'lmaydi ham. Bu narsani men o'ylab topmaganman. Bu bizning tabiatimiz. Biz yaralganimizda shunaqa yaralganmiz. To'g'ri, jarayonga kirmaganimizga tushunmaymiz oxirgacha. Shuning uchun, misol uchun men o'zimni shogirdlarimga ko'pincha savol beraman, boksyor bo'lish uchun. Mana kim sport bilan shug'ullangan? Любой sport bilan. Rahmat. Xo'p, yakka kurashlar bilan shug'ullanganlar. Ilgarimi, hozirmi, tashab qo'yganlar, endi bormoqchi bo'lganlar. Rahmat. Mana, bitta narsani tushunishingiz kerak. Sizlarga savol. Kuchli, yaxshi, zo'r boksyor qiladigan, kuchli boksyor bo'lish uchun nechta video ko'rsam, men boksyor bo'la olaman? Nechta video ko'rishim kerak, nechta kitob o'qishim kerak, men boksyor bo'lish uchun? Sizlarga savol. Mingta yetadimi? 2000 3000 10000 yetmaydi janoblar. To'g'ris, ringga chiqasiz, burningiz qoniydi, ko'zingiz ko'karadi, boshingiz og'riydi, mushaklaringiz og'riydi, yugurasiz, kakalka sakraysiz, sparring tushasiz, qo'lingizni ko'tarish o'rganasiz, blok qo'yish o'rganasiz, uklon qilish o'rganasiz, oyoqda qimillash o'rganasiz, harakat hammasi jarayonda o'rganasiz. Keyin 3-4 yildan keyin balki siz boksyor bo'lasiz, tashab qo'ymasangiz. Ahamiyat beryapsizmi? IT ishni bo'lish uchun nechta programmani ko'rib chiqib, nechta kitob o'qish kerak? Yo'q unaqa kitoblar soni. IT ishni bo'lish uchun o'tirib mashq qilinadi.
Tushunyapsizlarmi? Yaxshi, kuchli IT mutaxassis bo'lmoqchimisiz, ingliz tilini o'rganmoqchimisiz, mashqdan hech qayerga qochib qutula olmaysiz. Ko'zingizni oching shu narsaga. Bizda odatda mana nimaga motivatsiya yomon ko'raman? Motivatorlar deb hazillashamiz. Timur Adhamov yaxshi taniysizlar. Biz kim kech qolsa bizda klubimizda motivatorsan deymiz. Prikol qo'y. To'g'ri, o'zi aytib, o'zi qilmaydigan odamlar motivator deymiz, hazillashib albatta. Lekin buning tagida negiz bor. Qaranglar, motivatsiya olganingizda sizlarda qanaqa bo'ladi? Ko'tarinki kayfiyat bo'ladi. Bu narsani dopaminni udar deydi, dopamin zarbasi deydi. Maza qilasizlar. Bu biologik kayf. O, deysizlar, kechqurun eslaylinglar mana rolikni ko'rdinglar, jigar sug'urib olish darajasida sizlarda. Lyuboy Tyson olib kelib qo'ysa chiqasizlar birga bir 1 million dollar ishlashingizga 100% ko'zingizga yetib turibdi. 100% ishondinglar shu narsaga. Dedilar, turdinglar. Listlarni oldinglar, planlarni qildinglar, qanaqadir yana videolar ko'rdinglar. Vso, ertada men IT bilan shug'ullanaman, tam yoki ingliz tili bilan shug'ullanaman. 1 yildan keyin AS 9 olaman deyapsizlar. Ertalab 7 da turaman yoki 6 da turaman yoki 5 da turaman, ertaga yugurishni boshlayman, 10 km yuguraman. Figuram chotki bo'ladi, kallam zo'r ishlaydi, pulim ko'p bo'ladi. Tam qanaqa qimmat mashinada yuraman, va hokazo. Eng qizig'i xuddi haqiqatan shuna bo'ladiganda sizlarga tuyuladi. Ertalab 10 da turdinglar, zo'rg'a. Kemaysizlar shu holatda. Kechagi narsa umuman yo'q. Kim o kechagi odam? Nimaga unaqa o'ylagan? Sal ketib qolganmikan yo nimadir yuborganmisiz, chekib qolganmisiz, bilib bo'lmayapti. To'g'ris, men nima demoqchiman? Bu narsaga o'rganib qolsanglar, faqat shuning uchun miyasizlarga bo'lib qoladi. Prokrastinatsiyani, ya'ni dangasalikning yana bitta sababi aynan shu. Dopamin va kayf. Motivatsion roliklarni yoki orzu qilish bilan mazza qilasizda, u yog'iga miya harakat qilmaydi, chunki mazasini qilib bo'ldi. Ahamiyat beringlar. To'g'ris, bo'ldi, vse, уже pishdi. Uni xayolda miyaning ichidagi haligi mexanizm, men zadachaga erishib bo'ldim, men mazza qilib bo'ldim. To'g'ris, men yutib bo'ldim. Va hokazo. Shuning uchun tushunishingiz kerak bo'lgan bitta narsa bor. Yo'lingiz oson bo'lmaydi. Hammangiz qiynalasizlar. Bu absolyutna real haqiqat. O'ta qiyin bo'ladi. Muvaffaqiyatga erishish oson emas. Osonlikcha erishganlar bormi? Bor, ha, lekin ular mustasno holat. Ulardan olib statistika qilmanglar o'zingizga. Ko'pchilik odam bilan unaqa bo'lmaydi. Ko'pchilik odam ter to'kadi, kechalar bilan ishlaydi, o'qiydi, qiynaladi, yig'laydi, qon to'kadi va hokazo. Keyin oxiri balki o'shanda muvaffaqiyatga erishadi. Shuning uchun bu yoqqa kelib, astronomga kelishdan oldin men to'chini bilaman, ko'pinglarda, hayotingizda ham Google'da ishlayapsizlar sizlar. Kimda bo'lgan shunaqa, men zo'r ishlab ishlayman, bittada kirsam bo'ldi, o'qishga kirsam bo'ldi. To'g'ris, bittadan sizni tushunishingiz kerak, unaqa bo'lmaydi. Unaqa ishlashingiz uchun, unaqa kuchli mutaxassis bo'lishingiz uchun mehnat tagida juda ham katta. Eng qizig'i, men sizlarda hozirgina mindset to'g'irlash niyatim bor. Mehnat og'irligini azobga tenglamanglar. Tushunyapsizlarmi? Erik Fromm degan inson bo'lar edi. U inson sotsial psixolog bo'lgan. U aytganki, insonning dangasaligini sababi mehnat bilan azobni tenglash. Bizda bir-biriga tenglab qo'yish. Ya'ni bizda mana bunaqa bo'ladi. Mnemonikada mnemonika qiyin. Kim shug'ullangan bo'lsa biladi, raqam yodlash o'ta qiyin narsa-da, lekin bajarishingiz kerak bo'lgan ishlardan biri. Unaqada kuchli minimalist bo'la olmaysiz, xotirangizni cho'qqisini olib chiqa olmaysiz, eng pikiga olib chiqa olmaysiz. Raqam yodlash jarayonida ko'pchilik menga yozadi, qiyin ekan-ku davron aka, qiyin-da. Bu normal holat. Nimani kutyapti odamlar? Qiyin, ha? Lekin o'sha qiyinchilikka bo'lgan munosabat o'zgarsin sizlarda. Bilinglar, qiyin bo'ladi va hokazo, lekin normal holat, bu davom etish kerak. Bizda ustozimiz mana shu yakka kurashlarga qatnashib yurganda pechin degan zarba bo'ladi. Chap qo'l bilan jigarga uriladi. Bilsanglar, bu urganda ishonaveringlar, bosh ko'rgandan yomon u. Bosh kursa hech narsa sezmaysiz. Ko'zingizni ochganingizdan keyin boshingiz g'ong'ilab og'rishi mumkin. Lekin, nu v prinsipe chizasi bo'ladi. Lekin jigarga zarba yesangiz, bu azob. Xuddi kimdir qizigan armaturani tiqib turib qo'yilganday bo'ladi. U og'rig'idan qutulib ham bo'lmaydi. Mana bitta qop qora narsa turadi, yotasiz yerda faqat uvillab. Bo'ldi, boshqa hech narsa qila olmaysiz. Jigarga zarbani og'irligi bor, aytaylik o'rtacha zarba bo'lsa og'riydi, lekin ko'rsatmaslik mumkin. Biz shu narsani o'rganardik. Poker face qilib olardik-da, turaverardik. O'zi yotib olgan kelyapti og'ir. Ya'ni agar ko'rsatsang nima bo'ladi? Zarbani yana beradi, eshitdik. Ay, desang kelib turib uradi raqibing, chunki og'riyapti shu joy. Xuddi shunga o'xshab, qiyinmi? Nima qilibdi? Davom ettiraveringlar. Jang davom ettirish kerak. Yotib olsanglar ushlab turib, bo'ldi, shu joyda to'xtaysizlar. Harakat azob emas, harakat qiyin. No, bu normal holat. Bunaqa bo'lmasa hayratlanardi. Agar osongina hamma millioner bo'lib ketganda, bu holati bo'lardi. Tushunyapsizlarmi? To'g'ri, tushunishingiz kerak bo'lgan bitta narsa, dangasalikni sabablaridan yana bittasi shundan keyin ajidaniya bilan realness, ya'ni siz kutgan narsa bilan real hayotda bo'lgan narsa ikkitasi har xil. Siz kutasiz osongina erishamanni. Aslini olganda qarasangiz mashq, deysiz. Bu bo'lmasa ekan deysiz. Xuddi shtanga turibdi-da, hozir ko'taraman deyapsiz. Diqqatingiz yerdan uzilmadi. Tash ko'tarishga kelmay qoladi. Shuning uchun
tushunishingiz kerak. Sekin-sekin bir chekkadan boshlash eng to'g'ri narsa. Shundagina siz dangasalik qilmaysiz. Og'zingizga tovog'ingiz tiqmay sig'maydi. Qoshiqlab yeyish kerak. Mayda-mayda qilinadi ish. Hech qachon birdaniga hammasiga erishmagan hech kim erisha olmaydi ham. Eng yana bitta narsa, mana o'quv markazi bor, tanishlarim ko'p mana. Misol uchun Po'latov Jahongir, shu Timur yoki Aziz Rahimov Meritsko. Hammasining statistikasi bir xil. Beginnerda, ya'ni starterda endi boshlanganda ingliz tilida 70% odam o'qiydi. Bu yo'q yana 6 ta etap bor, to'g'ri. 6 ta etapda birinchi etapda 70% o'quvchi. Bu nima degani? To'kilib boradi degani. Tushunyapsizmi? Yarim bu yoqqa, yarim bu yoqqa bittasi ketib qoladi, bittasi oxirigacha bormaydi ko'pchi. Lekin bitta zo'r narsa bor, men sizlarga tekshirib ko'ringlar, mendan so'rashing. Biz menga ishonishingiz shart emas. Lyuba o'quv markaziga borishlar, internationalmi, boshqami? Bir advanced levelda, intermediate'dan o'tib ketganlar, men ingliz tilini shug'ullanmaganman, taxmin etaman leveldan, xato gapirsam, afv bo'lmaysizlar. So'raysizlar-da, Luboydan so'raysizlar, mana studentdan so'raysizlar. Bir yildan beri ingliz tilida shug'ullanyapti. Sen deysizlar, necha olmoqsan IELTS'dan desangiz, nima deydi? Nu, 7 deydi. Xudo xolisi 7 ga mo'ljallayapman deydi. 7 olsam yaxshi bo'ladi. Endi boshlagandan so'rang bor. 9 deydi. Hammasi 100 ta odam 8.5 deydi. Yarim g'alati 9 deydi. 9 olaman deydi. Tushunyapsizmi? To'g'ri, iskajon, uni xayoli bilan real hayot har xil narsa-da. Qancha tez olib tashlasa, shuncha tez harakat boshlanadi. Shunaqa tushuning. Men aytmoqchimanki, muvaffaqiyatga erishib bo'ladimi? Konechno bo'ladi. Men atrofim to'la unaqa insonlar. Millionerlar ham ko'p, men tanishlarim, shaxsiy tanishlarim ko'p unaqa. Prosta gap shundaki, ular birdaniga bo'lib qolmagan birortasi. Agar oilasi boy bo'lmasa, albatta, birdan tepada o'tirgan inson osmondan tushmagan o'sh tepaliqqa degan gap bor. Eshitganmisizlar? Pastdan chiqiladi doim. Chiqish jarayonida sizlar fokusni har kuni qilishingiz kerak, bunga ishni ushlashingiz kerak. Boshqa hech qanaqa iloji yo'q bu narsani. To'g'ri, sizlar kelib turib, mana bittaga vazifalarni qilish jarayonlarini tushunishingiz kerak bo'lgan narsa nimadan iborat? Tushunishingiz kerak bo'lgan narsa shundan iboratki, bunga bajarishingiz kerak bo'lgan vazifalarga, qilishingiz kerak bo'lgan upravleniya questlarga sizlar xuddi ovqatga o'xshab qaranglar. Ovqat yeyish kerakmi? Ha, har kuni yeyish kerak. Aytaylik, tam yuz yuvish kerakmi? Ha, har kuni yuvish kerak. Bu tabiiy narsa, biz ehtiyojlamiz. Mashqlar ham shu qatorga kirib ketsin. Prosta har kuni qilishingiz kerak bo'lgan burchingiz bo'lib qolsin siz uchun. Tushunyapsizlarmi? O'shandagina har kuni haligi narsani bajarasizda bir necha oydan keyin shunaqa odat bo'lib ketadiki, bajarilmay tura olmaydigan bo'lib qolasiz. Keyin yana bitta narsa, o'qish jarayonida tushunishingiz kerak bo'lgan narsalardan biri, ayniqsa menimcha IT'ga tegishli bo'lsa kerak, bilim bilan amaliyot ikkita absolyutni har xil narsa. Umuman, misol uchun qaranglar, faqat hozir dangasalik qilmaymiz. Bitta savol. Badan tarbiya bajarish ertalab turib foydalimi yo'qmi? Qo'l ko'taringlar. Ha deganlar. Kim foydali deb o'ylaydi? Rahmat, tushuramiz qo'l. Kim addusheriyani har kuni qoldirmasdan badan tarbiya bajaradi? Endi qo'l ko'taring. O odam. 1 2 ko'ryapsizlarmi? Farq qaranglar. Bilganingiz bilan bajarasizlar degani emas. Astrumga yoki boshqa lyuboy o'quv markaziga sizlar bilim olgani kelmaysizlar. Agar shu fikrda kelsangiz, adashasizlar. Sizlar mashq qilgani kelasizlar. Yo'naltirilgan mashq, bilim umuman bir tiyin. Halol haromni ajratamiz hammamiz. Yaxshi yomonni bilamiz hammamiz. Lyuboy taksistdan so'rang 1 million dollar qanday qilish ish mumkin. Aytib beradi. Kim ahamiyat bergan? Taksilar hamma narsani biladi. Menga eslab qolishni o'rgatyapti bittasi. Misol uchun-da. Men taksistlar hamma, to'g'ri, biz bilamiz, biz hammamiz bilamiz hamma narsani. Boy bo'lishni bilamiz, nima yomon bilamiz, nima yaxshi bilamiz, juda yaxshi bilamiz. Lyuboy mashinada o'tirgan inson primerni biladi qanday qilib boy bo'lish mumkinligini. Lekin bo'ladimi? O'zi boshqa masala. Ko'ryapsizlarmi? To'g'ri, siz bilgan narsa bu degani siz hali bajarasiz degani emas. Ikkitasini bir-biriga tenglamanglar. Tushunishingiz kerak bo'lgan narsa shu. Sport qanaqa bo'lsa, lyuboy boshqa soha ham xuddi shunaqa. Mashq qiyinchilik, bosh og'riq va oxir natija. Undan oldin emas. Prosta teoriya bilan cheklanmaysizlar. Misol uchun fitnesga chiqsanglar, mushaklaringiz og'riydi yoki charchaysizlar. Bu narsani hammamiz normal holat qabul qilamiz. Og'riyapti, og'riyapti. Nimaga fitnesga chiqyapman? Bu yerda ham shunaqa, charchadim. Nimaga? Ha, mashq qilyapman, IT bilan shug'ullanyapman. Darsni davom ettirish kerak. Bu qiyin ekan, ha, qiyin. Tamam, buni prosta tushuninglar, hech qanaqasi yo'q. Xuddi voy burnim bor ekan degandek qilyapti. Burun bo'ladi, iloji yo'q. Bu narsani siqilish kerak emas. Shu. Asosiy shundan iborat, keyin yana bitta narsa, umuman olganda mana Hasan aka o'zlari ham shu haqda boy gaplashib turdi. Mani ukam o'qiydi bu yerda. Menga umuman o'xshamaydi, qidiraveringlar.
Da, ukam radni ukam o'qiydi. Men bitta narsani tushundim. Algoritmlarni umuman mana o'qituvchilar bor joyda ham maksimal ravishda hozir kunda agar top o'quv markazini oladigan bo'lsa, ingliz tilini aytinglar, hammasi algoritmizatsiyaga harakat qilishadi. Ya'ni turli xil tizimlar bor. Aytaylik bitta o'quv markaziga borsangiz, bitta o'qituvchi o'tyapti, ketyapti, boshqasi kirib, qatga kelavdinglar, nima bo'ladilar, hokazo so'rasa, prinsipi unaqa o'quv markazida tizim tuzilmagan bo'ladi. Bunaqalar ko'p. Lekin ayrim o'quv markazlar bor, metodologiyasi to'liq yozilgan bo'ladi, odam faktori polnisi olib tashlangan bo'ladi. Odam faktori yo'q bo'ladi, absolutni. Bu joyda odatda natijalar bir xil bo'ladi. Bu yerda adashmasam Kvazariydi nomi, to'g'rimi? Kim shug'ullanyapti hozir o'zi? Hamma, to'g'rimi? Rahmat. Kvazar degan algoritmlaringiz bor, to'g'ri, sun'iy intellekt deyiladi. Shu sun'iy intellekt bergan vazifalarni birma-bir o'yin sifatida bajarib borsang, natijalar bo'ladi. Eng qizig'i, yana bitta qiziq tomoni shundaki, 300 ta 400 ta odam o'tirgan bo'lsa, mana shu yerda hamma natija har xil bo'ladi. Ahamiyat beringlar, Kvazarda emas gap. Gap sizlarda. Tushunyapsizlarmi? Siz boshqacha, siz boshqacha, siz boshqacha bajarasiz. Siz tashab qo'yasiz, siz ketib yuborasiz, siz pulni to'laysiz, uyga qochib ketasiz. Siz uylanasiz, siz yana bir bola bo'lasiz. Siz buni turasizda bir bola dedi, bu bola deb chiqib ketasiz, shu bilan o'zingizcha yashayverasiz. Hamma har xil. Lekin bitta narsani tushunishingiz kerak, mas'uliyat sizlarda, natijaviylikni mas'uliyat sizlarda. I bitta oxirgi qissam aytib qo'yaman shu joyda, ya'ni bitta savolim, mana yaqinda bo'lgan voqea. Rossiyada o'tiribmiz, bir hafta oldin. Adhamni taniysizlarmi yo'q, Mars IT School asoschilaridan biri. Men Polat va hokazo bolalar o'tiribmizda i supermendan bitta shogirdim kelib qoldi. Kelib qoldi-da ular so'rashyapti. Natija qanaqa bo'ldi deyshapti-da. Dedim, noto'g'ri savol berdingiz dedim siz. Nimaga deydi? Mashq qildingizmi deb savol bering dedim. Tushunyapsizlarmi? Ahamiyat beringlar. Natija qanaqa bo'lishi siz qanaqa shug'ullanishingizga to'g'ridan-to'g'ri borib taqaladi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, meni rivojlantiringlar. Paka-paka. Davron aka, hozir bizda eshitganlarimiz bo'yicha bitta qiziq savolimiz bor. Ya'ni siz hozir aytib o'tgan, ya'ni motivatorlar aytgan bilan siz aytgan gaplarning orasida katta farq bor. Ya'ni o'zimni misolimda keltiraman. Xuddi aytganingizda kechqurun video ko'raman, ertalab tunaqtashayman deb, ertalab 10 da turamiz aytganingizda ko'pchilikda bo'lgan, hozir ko'pchilik qo'l ko'tardi. Savol shundan iboratki, mana siz realistik rostakamga yondashyapsiz. Ular aytganingizdagi san qilasan, san qilasan deyishyapti. Shu narsani mana oramizda o'tirgan hammamizga, yosh o'sayotgan bizga tavsiyangiz eshitish mumkin bo'lgan motivatorlarni o'zimiz uchun kelajakda qanday qilib saralab olishimiz mumkin? Ya'ni shaxsan men sizni YouTube'da hamda Instagram'da kuzatib boraman ijtimoiy tarmoqlarda va hozirgi kunda bilasiz, biznes trenerlar, motivatorlar juda ko'p bo'lib ketdi. Shularni saralab olish, ya'ni qaysidir kerakli gaplarni, yana qaysidirlar faqat qo'lingdan keladi, ishdan boshqasiga yaramaydigan ko'p. Nimaga e'tibor beraylik? O'zimizga eshitishimiz kerak bo'lgan odamlarni tanlab olishda nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Rahmat. Bu savol o'zingizga yoki bolalar berdim? Bu savol o'zimniki. Bo'ldi. Bu javob berishingizdan oldin bitta narsa aytib qo'yay. Hurmatli mehmonlarimiz, oramizda hozir hammamizda savol bor. Do'rniga Turdiyevga beradigan savollarimiz bor. Savol berish formatini shunaqangi qildikki, hamma qo'l ko'tarib emas, Instagramda Astrum o'z profilimiz bor. Menimcha hamma biladi. O'sha profilga kirib, hozirgi kun, hozir sizga kelgan tug'ilgan savollar Astrumga, lichkaga yozsangiz, orasidan eng kerakli savollarni terib, bizani xodimlarimiz berishadi. Faqatgina o'sha savollarni beramiz. Ya'ni hozir savolingiz bo'lsa, qo'l ko'tarib emas, format shunaqa bo'ladiki, Instagramga SMS qo'yib yozinglar. Hozirdan boshlasangiz bo'ladi. Rahmat. Xo'p. Savol juda o'rinli hozirgi kunda. Mana, men bir nechta misol keltirib beraman. Qanday qilib o'zingizni ustatasiz? Avvalambor, mani gapim noto'g'ri bo'lish ehtimoli bor. Bu narsani tushunishingiz kerak. Shuning uchun tekshirib ko'rish tavsiya qilaman. Qarab turinglar. Birinchi tavsiya qilgan insonlarim aytib o'tay. Kimni kuzatish tavsiya qilaman? Afsuski, men tavsiya qilgan insonlar ko'pincha kontentni, to'g'ri, kam qo'yadi internetga. Afsuski, birinchisi degani qolganlarning ustunligi emas, biroz ketma-ketlik bu Aziz Rahimov. Kim taniydi Aziz bey? Kamchilikda, mana misol uchun Muhammad Ali kim taniydi? Eshonqulov. Shunga, Aziz Rahimov Merit School asoschisi, tadbirkorlikni undan-da yaxshi tushunadigan, tizimlashtirish tushunadigan insonlarni men tanimayman.
tadbirkor tanishlarim ko'p. Daho deb kim aytasan? Yaqin tanishlaringizsa, men indamasdan sizga ko'rsataman. Menim chu bola Daho. Aziz Rahimov, Instagram'ı kuzatsanglar, kam bo'lmaysizlarni znashni. Prosta kam post qo'yishim mumkin, men aniq bilmayman. Lekin eng qizig'i tasodif. Osmondagi bolalarda ham prosmotr juda kam buni. 200 ming kishi ko'rgan, ko'rgan bo'lsa shunda ham. Lekin endi haqiqat hammaga yoqmaydimi bilmadim. Har holda u bolani kuzatish tavsiya qilaman. Ikkinchi tavsiya qiladigan insonim bu Timur Atxamov. Timur Atxamov o'zini umuman osmondagi bolalarni men tavsiyali kuzatasizlarmi yo bilmadimmi, lekin Timur Atxamovdan ko'p narsa o'rgansa bo'ladi. Xo'p, uchinchi tavsiya qilgan insonim Jahongir Po'latov, haqiqiy tadbirkor. U tadbirkorlik o'rgatmaydi, u tadbirkor. Talib Nasim zo'r gap bor, bilsa qiladi, bilmasa o'rgatadi deydi. Endi ishirib gapirilgan bo'lishi mumkin, lekin haqiqatan ham shunaqa jarayonda bizda hammamizdan ko'p ishlaydigan menimcha Jahongir bo'lsa kerak. Har doim telefon keladi, kimdir telefon, nimadir qanaqadir Zoom kollari bor, tinch o'tirmaydi hechqachon. Doim ishda, doim jarayonda, doim ishlaydi va hokazo. Shu insonlarni kuzatsanglar, agar biznesga qiziqsanglar, biznesga tegishli insonlar bo'ladi. Keyin mana bir kun siz savolingizga javob, bir kun bir kishi menga aytayapti, Davron aka deyapti, endi men tasodifkanlanganlarga tayyorlanganimda birinchi bo'lib Wikipedia ni ko'raman. Atroflicha ma'lumot to'plash uchun juda ham yaxshi joy. Bunda kirasiz, ayrim xatolari bormi? Albatta bor, lekin Wikipedia nimasi yoqadi menga? Yuqorida yoki tagida Wikipediyada ssilka bor, aytib qo'ygan. U inson xato ma'lumot bo'lish ehtimoli bor. Agar topsang xatoni, to'g'rilab qo'y deb o'zi aytyapti. Bu ishonchlilik belgisi. Tushunyapsizmi? Xuddi shu narsa spikerlarda bo'lishi kerak. Va tochni 100 ming dollar olib tiksang yuradi degan insonni qochinglar tezroq. Karantin kesa yasha olmaysizlar o'zingizlar. Qochish kerak, tochni hech kim bilmaydi shu narsa. Ehtimoli gapiradi odatda. Afsuski shunaqa Danning Kruger degan insonning effekti bor. Justin Kruger bilan David Danning tadqiqot o'tkazgan 99-yil. Kuchli mutaxassislar shubhalanib gapiradi. Afsuski shunaqa real hayot shundan iborat. Absolut hech narsa bilmaydigan jinnilar xolozdan to'ldirib gapirish odati bor. Tak, mana shuni qilsang, to'chni buni qilib, qattan bilasan nima bo'lishi. Bunaqa qilsang, buni qilsang, shunaqa bo'lish ehtimoli bor. Faqatgina buni va buni inobatga olishing kerak. O'shanda ham o'xshamay qolishi mumkin, shuning uchun plan B ham qilib qo'y deydi haqiqiy mutaxassis. Tushunyapsizmi? Da, unaqa insonlarni kuzatish zerikarli. Da, unaqa insonlar motivatsiya bermaydi, chiroyli gaplar gapirmaydi, lekin o'sha insonlardan menimcha sizlar foyda ola olasizlar. Katta ehtimol bilan. Shunga qarab tanlanglar. Keyin ikkinchi tanlashingiz kerak bo'lgan narsa mutaxassislik. Agar men prinsipi biznes treningni tushunmasligim bitta tomoni bor, qarshiligim yo'q, qarshiligim bor degani emas, men tushunmaydigan joyim bor. Misol uchun, o'quv markazini men ocha olaymanmi? Ha, ocha olaman. Ikkita o'quv markazini ochish jarayoni turganman, bittasini yurg'izganman. Da, bu narsani tushunaman. Restoran ocha olaymanmi? Yo'q. Men bilmayman restoran, lekin biznes trenerlar ustoz, restoran qanday ochsa bo'ladi? Men bunday qilasan. O'quv markazi qanday ochsa bo'ladi? Bunday qilasan. Qurish firma qilmoqchiman. Ha, hozir aytib beraman. Hamma narsani bilaman. Bo'lishi mumkin emas. Inson bitta yo'nalishda mutaxassis bo'ladi. Maksimum ikkita. Uchinchisi o'zi oqsoqlashishni boshlaydi. O'quv markaziz bor sizda ko'pgina. Aytaylik, tam Po'latov Jahongir. Yoki siz IT specialistsiz, IT school ochgansiz. Yoki siz bo'ldi shu, to'g'ris, haligi bizda mana bundan qilib olgan paxta birinchi kurs ko'ynim aylanyapti, boshim aylanyapti. Chiqa olmaganman dalaga. Shiypondan bordim. Endi birinchi kurslar odam emas bilasizlar, ayniqsa u paytda. Chiqib kelyapman-da, doktor turibdi. Mana bunaqa chasi. Aka dedim, boshim og'riyapti desa, mana dedi, bitta dori ber. Aka ko'ynim aylanyapti, shu dori. Aka dedim, qiziqish ketdim. Belim og'riyapti desam, mana shu belni ham valiga qil. Aka mol doktorimisiz yo odam doktorimisiz dedim. Deb gapishib oldim. To'g'ris, hamma narsaga bitta dori yo bosh og'rig'i oladi yo jigaringizga foyda bo'ladi va hokazo. Xuddi shunaqa yo'nalishlar bor. Biznes treninglarga qatnashmoqchi bo'lsangiz, iloji bo'lsa yo'nalishlilarni tanlang. Misol uchun, agar ertaga o'quv markazini ingliz tilidan o'quv markazini ochib turib rivojlantirish bo'yicha men Jahongir oldiga boraman. Tochni, ular bu biladi chunki nima qilishni. Yoki aytaylik, restoran bo'yicha Anvar Abduqayyum aka. Puro, ta mafiyat va hokazo restoranlar. U kishi biladilar, lekin hamma narsa bo'yicha ustoz hamma narsa bo'yicha bo'lmaydi. Shunga qarab tanlaganingiz ma'qul menimcha. Hozir aytganimdek, motivatorlar ertalabgin, vaqtli yuring va savol shundayki, vaqtli turish kunning unumdorligi uchun qanchalik foydali? Rahmat. Hozir pomidorlar uchadi men tomonga yana. Qaranglar, me'yorda uxlash kerak. Nima desanglar deylar, teskarisini hech kim isbotlamagan shu paytgacha. Me'yor nima degani?
sizga yetarlicha degani. Kam degani emas, ko'p degani emas. Me'yor degani me'yor degani. Me'yordan kam uxlasangiz, katta ketgan bo'lasiz. Bu mexanizmni siz yaratmagansiz. Inson uxlaydigan bo'lib yaralgan. Ahamiyat beringlar shu narsaga. Bekorga emas. Bu narsaga o'z tabiatingizga qarshi chiqish o'z noto'g'ri. Sizga 6 soat yetsa, пожалуйста, 5 soat yetsa, вообще dahshat. Men havas qilaman o'qing insonlar. 5 soat uyquga to'ya olmayman. Men 8 soat uxlab, 1 soat, 7 soat uxlasam, men bunda qiyoraman kun bo'yi. Tushunyapsizlarmi? Men kam uxlayman ba'zida, ha, ish tufayli, lekin baribir ham men o'zimni sezgan narsa, men bu narsani kuzatishga imkoniyatim bor, sabab raqamlar eslab qolaman boshqa narsa. Reski kamayish bo'ladi, reski seziladi, zarba bo'ladi bu narsaga. Shuning uchun me'yorda uxlaylar, juda ham ko'pchilik men lichkamga yozadi bu borada. Kimdadir migren, misol uchun epilepsiya degan narsani kim biladi? Menga bola yozyapti Buxorodan. Aka deyapti, epileptik pripadiklarim ko'payib ketdi deyapti. Endi men doktor emasman, men tavsiya bera olmaymanda. Qachondan beri dedim, atroflicha so'radim. Oxirida shu bitta klinikani tavsiya berish uchun. Aytdiki, bitta bir 3 oydan beri, ilgari 1 yilda bir martaga chop tushdim deyapti. Ana orasini. Hozir har oy bo'lyapti, daje 20 kunda bir marta ham bo'lib turyapti. Boshlanib og'rib yomon. Alkogol yo dedi. Tam ichmaysizmi, chekmaysizmi? Yo, tam boshga zarba yemaganmisiz? Yaqorida? Yo, yo. Kam uxlashga harakat qilmayapsizmi desam, ha, o'rganmoqchiman deyapti. Ahamiyat beringlar. Epileptiklar 10 soat uxlash kerak. Bilasizlarmi? Meditsinada xabarlar bo'lsa, o'qib olinglar shu narsa. Undan kam bo'lsa epileptik preparat kuchayaveradi. Uni davolash uchun uyqu ko'p bo'lish kerak. Uyqu bekorchilik emas. Hozir hamma telefon qiladi. Dada, men bekorchi emas ekanman. Men aytmoqchimanki, uyqu bekorchilik emas deganda uxlaverish kerak emas, uyqu o'rni bor. Ish o'rniga to'g'rilamaslik kerak uni. O'ziga yarasha o'rni bor. Bu energiya xuddi aliga, "Men zapravkaga kirmayman, mashinaga nima qilaman, benzin qo'y, vaqtim bo'ladi" degandek gapdi. Nima qilaman uxlab degandek gap. Tushunyapsizlarmi? Sizlarga tuyulishi mumkin, kam uxlab ko'p narsaga erishaman. Qani ko'ramiz. Lekin men bitta narsani ayta olaman, meni tanishlarim orasida 5 soat uxlaydigan yo'q, 5 soat uxlayman deydigani bor, lekin uxlaydigani yo'q. Rahmat. Davron aka, hozir aytib o'tdingiz bu narsani sir deb aytmayotgandim. Oraylarda ukalari o'qiydilar, Precision 3da ukalari o'qiydilar. Nega aynan Astro? To'g'risini aytayim? Bilmadim. O'zi tanladi. Endi turli xil nimani hisobiga tanlagan bilmayman. Turli xil joylarga borib ko'rdik birga. Shu yerda o'qiyman dedi, o'qiyapti. Rahmat. Xo'p, endi oramizda berilgan savollar bor. Ya'ni birinchi savolimiz IT ni o'rganishga mnemonikaning qanchalik foydali bo'ladi? Qo'shsa. Ha, qo'shsa, buni ham bilmayman. Tekshirib ko'rish kerak. Menimcha lekin manaqa, mana boshqacha gaplasak, mnemonist bilan mnemonika bilan shug'ullanmagan inson tengdaniga IT ni boshlasa, mnemonist katta ehtimol bilan ikki barobar tezroq o'rganadi. Diqqat hisobiga bitta narsani bir marta, ikki marta ko'rgandan keyin eslab qolish hisobiga bo'lish mumkin bo'lasiz. To'g'ris, foydasi bor ha, lekin qo'shish shartmi? Shart emas. Qo'shsa foydali bo'ladimi ha? Yana oramizdan bitta odam savol berganlar, depressiya haqida savol berganlar. Depressiya o'zi savol shundaki, depressiya haqida shu haqida depressiyaga tushganda nima qilish kerak? Bu menimcha butun zalga qiziq deb o'ylayman deb yozdim. Xo'p, rahmat. Tasodif kallangan ikkini kim ko'rgan? Stress borasida. Rahmat. Shu stress haqida gaplashganing, stress turlari bor. Depressiya stress og'ir turiga kiradi, distress deydi unaqa. Odatda o'tib ketish mumkin. Kimdir o'yinlarga kirib ketadi, kimdir ichkilikka berilib ketadi, kimdir shu og'rig'i bosadi, kimdir misol uchun ruhiy tomondan bosishi mumkin, masjidga chiqish mumkin, har kuni ertalab o'tib ketish, shunda o'tib ketadi katta ehtimol bilan. Lekin men tavsiyam shundanki, agar doimiy bo'lsa, har ehtimoliga qarshi yaxshi birotni psixolog bilan qancha bir suhbat qilib ko'rish kerak. Bu zararli narsa, depressiya yomon narsa. Просто bizda hali anaqa kultura shakllanmaganda, O'zbekistonda mentalitet shunaqa, odam haligi o'liganda boradi anaqaga. Bilasizlarmi, tishingiz chirib to'kilib ketmaguncha stomatologga bormaysizlar hech qachon. Ha, deysizlar, og'risizlar, keyin borasizlar. Ungacha hech kim bormaydi. Siz shunaqa mentalitet shakllanmay, shuning uchun depressiyada juda ham ko'p yurgan bo'lsangiz, uyqingiz buzilib turgan bo'lsa, boshqa narsa bo'lib turgan bo'lsa, shu men tavsiyam shu. Lekin yana bitta yo'li bor. Birorta oliy maqsadingiz bo'lsa, в принципе, ikkita narsada inson diqqatini ushlab tura olmaydi. Men depressiyaga umuman tushmayman. Вот однозначно umuman tushmayman, siqilmayman hech qachon. Sababi boshqa narsani o'ylaymanda. Sabab birorta yomon narsa bo'lsa, men 5 minutdan keyin umuman boshqa ish bilan band bo'lib turgan bo'laman. Bu haqda o'ylashga kuchim yetmaydi.
Şunaqa, şu ikkita yo'li bor. Rahmat. Sizning eng yaxshi ko'rgan usullaringizdan biri pomidor usuli. Ha. Shu pomidor usuli haqida qisqacha ma'lumot bergan holda savol shunday bo'lganki, pomidor degan usul astronomda foydalansak qanchalik foydali bo'ladi va nimalar bilan bog'lasak bo'ladi? Pomidor usulini kim biladi, kim ishlatadi? Yaxshi ko'pchilik, Allohga shukr. Xo'p, pomidor usulining nomi g'alati tuyulishi mumkin. Bilasizlar, timer bo'lgan pomidor. Pomidor shakli timer ishlatilgan, shuning hisobiga shunaqa nomlab, endi kreativ kuchli bo'lgan bo'lsa kerak, haligini asoschisi shuning uchun pomidor deb qo'ya qolgan. Usulni IT jarayonida qanchalik ishlatish to'g'ri noto'g'riligini bu tekshirib ko'rishingiz kerak. Pomidor nima? Birinchidan internetga kirib qidirib ko'ringlar, tops informatsiya juda ko'p. Ikkinchidan timer bo'ladi yoki telefoningizda timer bo'ladi, 25 daqiqa ichingiz 5 daqiqaga dam olasiz. Men ko'p misol keltiraman, mana 100 ta kim tortina oladi birdaniga? Bormi shunaqa? Bez raskachi tek o'ta qiyin masala. Ishonavering, zo'ri ham tortina olmaydi 100 ta. Kamdan kam unaqa insonlar bo'lishi mumkin. Vobshe o'ta kuchli, men zo'rman deydigan turnikmenlar ham, zo'rman deydigan workouterlar ham ja tortinsa 40 ta 50 ta tortadi. Uyoq o'zi kalbasib ketadi, qiyin chunki. Lekin 100 ta tortinishi 5 ta 5 taga bo'lib turadi. Har 5 ta tortinishingiz orasida 5 minutdan dam olsangiz tortina olasizmi? Ha. Ozgina tortinishni bilsangiz bo'ldi, 10 ta tortinishni bilsangiz bo'ldi. 5 ta tortinib, ozgina dam olib 5 ta 100 tagacha olib chiqishingiz mumkin. Xuddi shunaqa 2 soatlik, 10 soatlik ishni qila olmaydi odam birdaniga charchaydi. 2-chi soatda o'zi o'chasiz, batareya tugaydi. Lekin agar 25 minut ishlab 5 minut dam olsangiz, 25 minut ishlab 5 minut dam olsangiz, 10 soatdan bir xil ishlay olasiz, charchamasdan. Pomidor shunga ishlatiladi. IT'da sinab ko'rishingiz kerak. Может быть, vaqti to'g'ri kelmasligi mumkin. Kimdir 25 minut emas, 15 minut qiladi, kimdir 40 minut qiladi. No, menimcha ha ishlaydi. Tekshirib ko'rishingiz kerak. Kim IT'da ishlatadi? Eng qizig'i mana pomidor ishlatadigan bor ekan. Mana bor ekan bolalar. Rahmat. Bo'ladi menimcha. Menimcha. Menimcha oramizda o'tirgan hammani qiynaydigan savol bo'lsa kerak bu. Fokus, ya'ni diqqatni jamlash masalasida. Ya'ni shunday savol bo'lganki, shu diqqatni jamlash masalasida qiynalaman. Kitob o'qish boshlasam yoki ozgina vaqt o'tgandan keyin boshqa ish bilan chaqirilib ketaman. Fikrimni qanday qilib jamlasam bo'ladi? Voy, tak. Qiyin savol. Diqqatni jamlash bitta usuli bor xolos. Tashqi faktorlarni sizni chalg'ituvchi narsani yo'q qilishingiz kerak. Bo'ldi, boshqa, to есть mana bunaqada kimdir chalg'itsa ishlamaysiz. Bunaqa odam yo'q. Ishonarli yo'q haligi. Men kelib turib, chalg'itsa u, ну, shizotipal buzilishga uchragan bir kasal inson bo'lsa bo'lishi mumkin. Siz ko'rmasligingiz mumkin. Atak normal holatda miya ishlab turish jarayonida bo'lishi mumkin emas narsa. Shuning uchun tinch ish joyi topish tavsiya qilaman. Keyin uxlaydigan joyingizda dars qilmaylik hech qachon. Kim odati bor uxlaydigan joyda dars qilish yoki YouTube ko'rish va hokazo. Rahmat. Juda yomon odat, sababini aytaman, mana shu qo'l ko'targanlarda bo'lishi mumkin bo'lgan muammoni aytib o'taman. Televizor ko'ryapsiz masalan, yoki kompyuterda o'tiribsiz-da, ko'rib o'tiribsiz kino. Uyqus kelyapti, shunaqa kel, lablaringiz osilib ketgan, уже chida bo'lmayapti. Dedim, ko'zlaringiz zo'rg'a ochib, televizor pultini topib o'chirdingiz-da, bordingiz ichkariga. Yotdingiz, ko'z katta-katta ochib uyqus kelmayapti. Kimda bo'lgan? Rahmat. Sababi shundaki, uxlash joyi uxlash bilan bog'liq bo'lishi kerak. Ish joyi ishi bilan bog'liq. Diqqatni oshirish uchun bitta ishlaydigan joyingiz bo'lishi kerak. Bitta joyda ishlasangiz, o'shandalik patokka kirishingiz oson bo'ladi. Fitness klubda shug'ullanish osonroq. Boshqa o'zingiz bo'lsa shug'ullana olmaysiz, qiyin bo'ladi. Fitness klubga chiqsa ham shug'ullanyapti, siz ham mashq qilasiz, to'g'ri. Assotsiatsiya. Xuddi shunaqa bir-biriga bog'lanish kerak-da. Misol uchun, bunaqa bo'lganmisizlar-da, yoshligingizda qattadir kalta yegansizlar, o'sha joyga borsangiz o'zingizni g'alati his qilasiz, hali ham. Kimda bo'lgan? O'shani aytaman yoki stomatologdan kim qo'rqadi bir marta og'rigandan keyin? Ana ko'pchilik, to'g'rimi? Stomatologdan kim qo'rqadi? Rahmat, uncha kamsizlar. Men rosa qo'rqaman stomatologdan. O'sha o'shanga aytayapman. Ish joyini alohida bo'lib qo'ysangiz, diqqatingizni bo'lish keyin o'zingizni vaqtingizni hurmat qilishni o'rgating. Hammaga, ota-onaga ham, uydagi любой siz bilan yashaydigan inson, siz dars qilib turganingizda любой kishi bilsin, ogohlantiring. Borbey, men dars qilyapman emas. Men mana shunaqa dars qilyapman, birorta ish qilib qo'yish kerak emasmidi deb so'rab qo'yinglar. Musor tashab kelish kerakmi? O'zi mana shu 40 minut band bo'laman deb bir og'iz ogohlantirib qo'ysangiz bo'ldi, spetsialni kirmaydi hech kim, chunki agar dars ustiga kiradi ham. Ishonaring, kun bo'yi yotasiz, narsa qilmasa hech kim chaqirmaydi. Darsga o'tirishingiz bilan davron deydi kim. Shu, shunga alohida ish qilinglar, asosan shu. Rahmat.
Shunaqa savol yo'llashibdiki, to'g'risincha yo'llashmabdi, o'zim beraman. Hozir aytdingiz-ku, trenajyor zaliga borgandan keyin sizni atmosfera, hamma trenajyorga kelgandan keyin siz ham trenajyor qilasiz. Shuni misolida astronomni keltirsam bo'ladimi? Ya'ni bu yerda self study, hamma kim o'z dars qiladi, kelganingizda IT olam. Shuni misol keltirsa bo'ladimi? Misol keltirsa bo'ladi. Misol keltirsa bo'ladi. O'zi asli self study deyilyapti, self study emas, sababi bir joyga kelishyapti qanaqadir maqsad bilan. Maqsadli harakat degan narsa bor-da. Psixologiyadan, fiziologiyadan bor. Misol uchun og'ir ko'tarsangiz katcho bo'lmaysiz. Katcho bo'lish uchun og'ir ko'tarsangiz katcho bo'lasiz. Farqi boring. To'g'ri, strukka ishlab har kun beton tashlagan inson ozg'in bo'lishi mumkin butun umr. Va uni aksi ozgina shug'ullanib, men bonke, mushaklarni mishiraman, qomatimni qilaman, niyat boshqadan nima bo'lsa, o'shanga qarab to'g'rilanadi. Ana, fokus. Shuning uchun bu yoqqa shug'ullanganingizni kelsanglar, uyda в принципе qiyin, to'g'risi. Misol uchun mana men yaqinda PlayStation oldim, kim bildi buni? Hiç kim kuzatmıyor yani. Nakon. Ama özüm elimi koymadım. Özüm storiesimi koymadım. Şagirdim videoyu alıp koydum. Koydum, işlediğim hanemi koydum. İş bu mu? İki gün. God of War oldu. Ben şimdi ne diyorsam. Ki nereye hanemi alıp çıkıldı, şu bile tükedi. İş başlandı yani. Cevap selam, işlediğim cahil alakalı olsa, şu astronom misal buluşu mümkün. Üyde işle o meseleyim, botta uzayla işleşirken mecburla şeyle olsa ona bul. Rahmet. Va eng so'nggi savolim. Sabrsizlik degan kasallik hammamizda bor. Shuni qanaqa yengsa bo'ladi? Sabrsizlik bo'yicha savol berish. Aha, tushunarli. Endi haqiqatni gapirsam, haqiqatni gapiraman endi. Qaranglar. Voy xudo, mana qada. Bosh qiyin, hamma narsa. Sizlarga tuyulishi mumkin tam. Intizomli odamga osonmi? Oson. Men misol uchun zamiyatkim bilan ingliz tilini o'rganayman, kim xabari bor? Kuni 3 soatda qo'ynmayapti, lekin har kun boshlayman. Qo'ynaynish holatida boshlayman. Tushunyapsizmi? Voy, yana shu ingliz tilda yana qilaman. Voy, yana shu ingliz tilda yana. 6 oydan o'tib ketadi deysizmi? Yo'q, o'tib ketmaydi. Ya voy, bo'laveradi. Har safar har ishga kirishganimda meni to'xtatishga harakat qilaman. Aldanmaslik kerak, yolg'on gap u juda ham xiyonatkorda meni o'z aslida. Tushunyapsizmi? Yana meni bu xohlasanglar, mana bunaqa deb ifodalasanglar bo'ladi. Shaytonni fiziologik ko'rinishi desanglar bo'ladi. Şu içide şunaqa instrumentlar bor, mana kimda bo'lgan mana. 2 soatlik dars qilishingiz kerak, o'tirdingizda qorningiz ochqan. Kimda bo'lgan? Hozir ovqat yegansiz, lekin ovqat qorni suluqlar joyiga. Voy, biroz zakaz qilsam yoki qaysidir 10 yil ko'rmagan og'aningiz oldiga borgingiz kelib qoladi. Ashi bilan ko'rishaydingiz. To'g'ris, nima qilib bo'lsa ham energiya sarflamasangiz, o'rningizdan tursangiz, ketsangiz. Unga ahamiyat bermasdan ishni boshlashni o'rganing. Ko'p ishlamang, mana pomidor sizga yordamchi. 2 soat ishlayman desiz, miya qo'rqadi, konkret qo'rqadi, ko'z qo'rqoq, qo'l botirdi, bekor etmagan. Siz nima qiling? 25 daqiqa ishlayman deng, o'zingizga o'zingiz. Hozir ketsam men, keyin dam olaman. Deydi, miya nima qilaman? 25 daqiqa qolsa ekan, o'tirishingiz, ishni boshlashingiz oson bo'ladi, sabr qilishingiz oson bo'ladi. Sabr trenovka qilinmaydigan narsa, bu har safar yana boshidan keladigan narsa. Yana boshdan xuddi shunaqa boshlash qiyin bo'ladi. Doim. Ayrim narsalarni mayda-chuyda narsalarni odatga aylantirish mumkin. Boshlash osonroq bo'lishi mumkin nisbatan, lekin to'xtatib qo'ysangiz, orqaga sarasi qaytib ketadi. Shpagatga o'xshaydi. Tushunyapsizmi? 10 yil shpagatga tushib o'rganasiz, zo'r tushib, ikkita mamda qilsa oyoqlarni ko'tarasiz, bir hafta tushmaydi. Piramida bo'ladi. Qarsilab ketadi hamma joy. Xuddi shunga o'xshaydi. Shuning uchun sabr deganda men shu o'zini ichki kuchsizlikni eshitmaslikni tushunaman. Просто tenglamasdan, mayli, 25 daqiqa ishlab qo'yib, ishlarni yoqsa yoqmasa qilish kerak bo'lsa o'sha narsani shu. Shu ma'nimchi. Rahmat. Hammada aqliy salohiyat har xil. Buni aytganingizdek, tabiat qonuni hamma har xil. Har. Sun'iy intellekt degan narsa o'ylab topishgan mana. Hozir Astronom akademiyasi sun'iy intellekt bo'yicha dars beramiz. Shu sun'iy intellekt haqida. Odam faktori bilan sun'iy intellektni farqi haqida. Farqini aytib bera olasizmi? Va o'ta qiyin masala. Juda ham qiyin savol. Nafaqat menimcha birorta inson bu savolga javob bera olmasa kerak. Endi intellekt deganda turli xil algoritmni to'plama nazar tutamiz-da biz odatda. To'g'ris, u intellektni ongi yo'q. O'ylamaydi u. Dilshod kelibdi dars qilganda deymi-da. U prinsipsiz tanimasligi ham mumkin. Ichida bazasida bor narsadan kelib chiqib, naborlardan kelib chiqib harakat qiladi. Emotsiyalar nazarimda, to'g'ris, his qilish. Bu borada tadqiqot bor. Eshitgan bo'lsangiz, kitayskaya komnata, Xitoy xonasi degan tadqiqot eshitganmisizlar?
Bitta xona bor, hayoliy tadqiqot. Hayolingizni o'tkazib ko'ring. Xonada kichkina teshikcha bor. Ichiga qaramaysiz, lekin xat tashlashingiz mumkin. Xat tasha olasiz. To'g'ri, xat yozib tasha olasiz. Xonaning ichida Michael degan bola bor. Michael degan bolada noutbuk bor. U noutbuk kvantum noutbuk, ya'ni любой narsani qila oladi. Butun koinotdagi informatsiyani birdaniga to'plab, yana birdaniga hisob-kitob qilib bera oladi. Cheksiz imkoniyatlarga kompyuter. Tushundinglar nima haqida gapiraman? Noutbukda o'tiribdi, tashqaridan bitta Xitoy keldi. Xat yozdi, Xitoy tilida. Tam, chin chun fen fen bronz yozdi-da, tiqdi ichiga. Michael oldida hech narsani tushunmayapti. Kompyuter ichiga tiqdi. Kompyuter ichida algoritmlar o'sha xitoycha so'zga qattadir kimdir xitoy tilida javob bergan butun dunyoda. O'shani oldida berdi, yozib berdi. U qaytardi. Xitoy oldi, yeng dedi, menga xona javob beryapti dedi. E xona bilan shunaqa gaplashib muloqot qilyapti. Xona xitoy tilini tushunadimi? Yo'q, lekin gaplasha oladi. Sun'iy intellekt bilan inson ongini shu farqi bo'lsa kerak, u his qila olmaydi. U gaplasha oladi siz bilan. Turing testi haqida eshitganmisizlar? IT'ga qiziqasizlar janoblar. Turing, Alan Turing testi. Ya'ni inson bilan kompyuter gaplashish orasida muloqot. Muloqot qila oladigan kompyuterlar bo'lsa farqi bormaysiz. Agar 5 ta odam bilan gaplashsangiz onlayn, bittasi kompyuter bo'lsa, shunaqa kuchli kompyuter. Bilmaysiz qaysi bir kompyuter qaysi bir odamning. Tuzimsansa, kayfiyatim yo'q deydi. Qattadir chunki bor bu algoritm. Lekin u haqiqatan ham tushunarmikan gapini? Haqiqatan ham siz bilan yo'q. Shunda farq bo'lsa kerak. Emotsiyalar. Ma'nimcha. Kompyuter gaplasha oladi deganingizda buni Alisa misolida keltirsak bo'ladi. Alisani ishlatganlar bormi? Alisa degan narsani bilasizmi? Ham ishlatgan yoki Google'da Siri degan narsalar bor. Savol bersangiz, javob beradi. Xuddi shunga o'xshagan narsa ekan. Da. Savol keltirsak bo'ladi. Hozir ko'pchilikda uyquda muammo deyman, savol ko'proq uyqu haqida kelyapti-da. Savol shundayki, 8 soat uyquni 6 soat uxlab turib, ya'ni 2 soat abed uxlab, ya'ni 6 plus 2 qilib turib uxlasa ham bo'ladimi deb so'rash bor. Bilmadim, uxlab ko'rish kerak. Men bilmadim, uxlab ko'rish kerak. Men hozir fikrim, men qarab turinglar. 4 soatdan uxlaganman bir oy, 5 soatdan uxlaganman bir oy, 6 soatdan men o'z ustimda shunaqa tadqiqotlar o'tkazib ko'rganman. Tadqiqot deyish qiyin, tajriba aytsam to'g'ri bo'ladi. Bitta narsani tushunishingiz kerak. Uyquni kamayishiga insonda adaptiv mexanizm yo'q, ya'ni bu narsaga o'rgana olmaysiz. Qo'lingiz orqaga qayrishni o'rgana olmaysiz. Qarsdadi, qayriladi. Tushunyapsizmi? Shu lekin bu tomonga qar. Xuddi shunaqa uyquga adaptiv. Uyquni uzunligi, uzoqligi, kamligi sizni rejimingizga bog'liq. Kam ishlasangiz, kam kaloriya sarflaysiz, kamroq uxlab to'yishingiz mumkin. Itte og'ir mehnat qiling, umuman mehnat qilmasdan 10 soat uxlaysiz. O'chasi uyg'otib bo'lmaydi, urib ham. Zo'rg'a turasiz. Shuning uchun u narsani qilib ko'ringlar, o'zingizni kuzatib ko'ringlar. Men odatda tavsiya qilgan narsam, bitta checklist olasizlar-da, uyqu soatingizni yozib yurasiz har kuni. Bugun misol uchun 6 soat uxladingiz, ertasi kuni 7 soat, tagiga kayfiyatingizni yozib yurasiz 1dan 10 gacha. Taxminan kayfiyatingiz qachon ko'p bo'lsa, shu uyqu soatingizga to'g'ri keladi. 2 oyda ko'rinadi, primerni anaqa. Bir-biriga bog'liqlik. Shu? Rahmat. Yaxshi savol berishdi. Menimcha bu sizga ham, menga ham tegishli savol. Ya'ni ba'zi insonlar kuniga 10 soatdan 14 soatgacha ko'p ishlashadi. Ishlash juda ko'p. Uyqu, dam olishdan tashqari ish juda ko'p. Shu kelajakda, ya'ni shunday bo'ladiki, o'xshash. Bu miyaga qanchalik yomon ta'sir ko'rsatadi savol berishga. Me'yordan ko'p ishlash sog'liqqa zarar. Boshida bekorga yetishmaydi. Kuchingiz borida haqiqatan ham ko'proq harakat qilib startni olishingiz mumkin. Odatda ilmiyotdan keltirib beraman. Eng kuchli ochilishli, eng kuchli ixtirolar 35 yoshiga to'g'ri keladi odam. 30 bilan 40 orasida pikka chiqasiz. Haligi siz ongli pikingiz bilan fiziki quvvatingiz pikki bo'ladi. Shu 35 atrofida eng kuchli, eng aqlli paytingiz. Agar undan oldin ichib, chekib, dabdala qilib yurmagan bo'lsangiz, to'g'ri yashab kelgan bo'lsangiz, o'sha cho'qqizga chiqadigan paytingiz bo'ladi. Ta'sir qiladimi? Ha. Ko'p biznesmenlar kasal. Ishonaveringlar bu narsaga vaqti, haligi sportga vaqt ajrata olmasangiz, oilaga vaqt ajrata olmasangiz, ruhi ham, fiziki ham sekin-sekin yeyish boshlaydi sizni. O'zingiz ishingiz. Misol uchun Elon Musk. Kim kasalligi haqida bilan? Kim depressiyadaligi haqida bilan? Yomon uxlash haqida kim biladi? Kim biladi davolanib yurish haqida? Eshitganmisizlar bu narsani? Chunki bunday ko'taryapsizlar, kimdir so'kadimi Elon Musk yomonligini? Mana, umuman olganda mana
oilasi ham yomon, bir ajrashadi, kimdir bilan, kimgadir yana turmush, yana bir balo qiladi, oxirgacha undan tashqari silishkim ko'p ishlaydi. Men bitta narsa o'ylayman, o'zim uchun u darajada ko'p ishlash uchun insonda qanaqadir kompleks bo'lish kerak edi. Ishdan nimadirdan haligi yashirinadi. Buni trudogalizm deydi. Silishkim ko'p ishlash ham ba'zida ishlanadi, iloji yo'q, misol uchun men ham ishlayman, lekin aqlli bo'lsangiz, kuchli biznesmen bo'lsangiz, shunaqa tizim qila olasizki, biznesingizga siz emas, sizni biznesingizga ishlaydi. Tushunyapsizmi nima haqida gapiryapman? Biznesingizga to'g'ri shu darajada tizim qila olishingiz kerak, imkon qadar tezroq, lekin birinchi 5 yil yoki 10 yil bu narsa qo'lingizdan kelmaydi, itta ishlaysiz-da. Davomiy bo'lib ketsa, bu narsa keyin foydasi, ya'ni zarari sizga tegishi mumkin, ehtimoli bor bunaqa. Shu endi, ya'ni bugundan boshlab bo'ldi ishlamas ekanman. Ko'p uxlar ekanman degan haliga anaqaga kelmanglar. Prosta aytmoqchimanki, oilani o'z o'rni bor. Yo'qotib qo'ysanglar, u insonlar shu bilan qaytib kelmaydigan odamlar. Tushunyapsizmi? Bu bir marta ota-onani nazar tutyapman. To'g'ri, vaqt ajratish kerak, borish kerak, shart bu narsa. Pul topiladi. Pul ko'p. Ko'p kerak emas ham odam. Sizlar o'ylayapsizlar, milliard kerak. Milliard birot tele kerak emas. Nima qilasizlar milliard dollar? Yaxshimi? Kerak emas milliard. Tushunyapsizmi nima vaqtiga? Ozgina yetadi. Ehtiyojingizga ortib toshib ishlata olmayam qolasizlar. Men sizlarga aytayman. Xo'p, o'zingizning sog'lig'ingizga vaqt ajratishingizga bir kunda 8 minut shug'ullangan insonning sog'lig'i ancha farq qiladi. Bu narsa tadqiqotlar bor, qidirib ko'ring. 8 minut vaqtingizni ayamasdan shu bilan shug'ullaning. Rohat bo'lish kerak, haftada bir marta do'stlar bilan ko'rishish kerak. Mani do'stlarim bor, 2 xil. Bittasi kuchli do'stlarim. Self-made, tuda-suda, juda kuchli tadbirkorlar, spikerlar va hokazolar, ular ham do'stlarim. Bitta qurbaqa do'stlarim bor. O'zlariga ham shunday qurbaqasizlar deymi? Xafagarchilik yo'q onamizda. U bolalarni 20 yildan beri taniyman. Orasida chek degani ham bor, orasida ichi degani ham bor, orasida yomoni ham bor, lekin u mening do'stlarim. Hech narsaga almashmayman u bolalarni hech qachon. Chunki eng og'ir, eng qiyin kunlarimda oldimda turgan insonlar. Do'stlar davrasiga ham borish kerak. Ko'tarib ketganingizda burningiz ko'tarib odamlarni qo'rmaslik kerak. Agar ilgari sizga yordam bergan bo'lsa. Rohat ham qilib turish kerak. Misol uchun haftada bir marta bir dam olgan chiqasizlarmi, men bilmadim. Men misol uchun mana PlayStation sotib olmayman boshimga. Haftada bir marta o'ynayman deb 2 kun kirib ketib qoldim. Shu boshqa gap. Shunday shunaqa qiziq savol bor ekan. Ramazonni xolsizlanish ko'p bo'ladi. Ishlash, o'qigimiz kelmaydi. Ramazonda samaradorlikni qanday qilib ushlab turish kerak? Ramazonda ozgina rejim o'zgartirishga to'g'ri keladi. Ramazonda mana xolsizlik bo'ladi. Endi birinchi bir 10 kun yoki bir hafta bo'ladi. Darsni o'rganib qolasizlar. Inson organizmi bor narsa ko'rgan, metabolizm moslashadi. Bo'ldi, asosiy iftorni bo'kib ovqat yemanglar. Bo'ladi, sekin ovqat yeyinglar, kamroq yeysizlar. Tez yeysizlar, ko'p yeb qo'yasizlar. Ahamiyat berganmisizlar? Bizda mana Sobit aka degan nevrolog kelgandilar, o'sha men treningimga taklif qilganman, bolalarga ozgina miya haqida aytib berish uchun. Ovqat tushganidan keyin achchot ketadi oshqozonga. 2 qoshiq tashlab qo'yib 5 minut kutib keyin yeyishni boshlaydi, ko'p yemaysiz. To'yish anaqa signal keladi miyaga, to'ydim deydi. To'g'ri, ovqat tushgandan keyin ma'lum miqdor vaqtdan keyin keladi. Agar tiqib tashlasangiz, nimani sezasiz? Uni sezasiz. Gapiraman sizga kirib orasiz. Chida bo'lmaydi undan. Shunga asosan shu ko'p haligi ozgina yegan yaxshi. Ramazonda keyin ko'proq suv ichinglar shu jarayonda. Rejim o'zgartirsanglar, mening nazarimda adashmasam, mana bu islom davlatlarida haligi tun bilan kun almashadi. Saharlik iftorgacha uxlanadi, kechqurun ishlanadi. Adashmasam. Shu narsa eshitganman arxonda. Buni ham tekshirib ko'ringlar. Shaxsiy rivojlanish uchun oddiyroq bo'lgan kitoblardan 3ta tavsiyangiz. Xo'p, 3ta oddiy kitob tavsiya qila olmayman. Bitta oddiy kitob va 4ta murakkab kitob tavsiya qilaman. Oddiy kitob deganda yozib olinglar, Michael Gerber. Aytdik, yozib beraymi? Michael Gerber. Michael Gerber. Buni mali biznes degan kitobi bor. O'qinglar, biznes haqida polni fikrlaringiz o'zgara. Menda shunaqa bo'ldi. Menga Aziz tavsiya qildi buni, Rahimov, Mertsko. Men realni shokda bo'ldim. Men undan oldin shuncha yil biznes umuman boshqa narsada o'ylab yurgan ekanman, umuman boshqa narsa ekan.
Tavsiye qilaman kimdir kelajak tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchi bo'lsa, i mutaxassis kim, tadbirkor kim va menejer kim? Uchtasining nima farqi bor va uchtasi qanaqa yo'lda yurish kerakligi haqida zo'r ma'lumotlar bor. Mali biznes kitobi nomi, Mali biznes. Yoki mana bu kitob ham bor, ingliz tilida kim o'qisa? Ya myth adashmasam. MYTH. Entrepreneur myth degan kitob. Bu ham Gerberg. Bu kichikroq kitob, lekin mali biznes uni kengaytirgan. Keyin bitta avtor yozib olinglar, Taleb Nassim. Bo'ldi, shuni hamma kitobini o'qisinglar. Faqat ular qiyin tushunish kerak. Shu. Okay. Rahmat bitiraman. Endi Dorin aka, savollarimiz tugadi. Endi sizga shunaqangi savol bo'ladiki, hozir o'qigan savollarim orasidan o'zingizga eng qiziq bo'lgan savol bor. Ha, o'qib bera qolingda, men hozir aniq qaysi biri aha, IT. IT na, mnemonikaga bog'lash masalasida savol berishgan. Va menda savol bor edi, depressiya haqida savol berishgan. Depressiya haqidagi savol. Yaxshi savol. Depressiya savol bergan odam oramizda bormi? Kim? Aha. Keling, marhamat. Bu kishiga bir narsa beraman. Ha, ayo. Esali savollarimiz bor, yaxshi savol bergan o'quvchilarimiz bor. Doimo qo'yib berasiz. Kelgan bir xil. Depressiyaga tushma. Xo'p. 8 plus 6 plus 2. Shu savol bergan odamlar ko'taryapti bu qo'lni yo men kelishayotganmi? Yo, rostdan savol berishgan. Shunaqa savol bor oramizda. 10 soat, 14 soat ishlash miyaga qanchalik zarar degan savol ham bor. Yaxshi savol bo'ldi. Prosta diqqat bilan uyquni nimaga, mana kimdir shu savolni bergan bo'lsa xafa bo'lmaydi. Berilar ilmi tishib ketgan savolda prosta. Men har xil javob berishga harakat qilaman. Ko'p berilgani uchun shunga bu savollardan sal qanaqaroq deb o'ylayman. Yaxshi savol shu. Shaxsiy rivojlanish uchun kitob. Yo'q, 10 soat, 14 soat yaxshi savol. Bu yaxshi savol. Da, zo'r savol. Shu savolni kim bergan edi? 10 soat, 14 soat. 14 soat, ha. Sizmi aka? Bu rostdan yaxshi savol. Da. O'zida bor holat ekan-da. Rahmat. Shaxsiy rivojlanish uchun kitob so'rashgan. Va eng qiziq savol uni podarkasiz qoldirishlar yo'q. Ramazon haqidagi savol. Kim berdi shu savolni? Da, yaxshi. Ramazon haqida savol kim berdi? Samaradorlikni oshirish, Ramazon samaradorlikni oshirish. Bu yerda savol kim berdi? Rahmat. Rahmat. Yaxshi. Xo'p, endi savol javoblarimiz o'z yakuniga yetdi. Endi bitta savol beraman auditoriyaga. Sizlarga yoqdimi? Va o'ylaymanki, oramizda Doron Turdiyev bilan rasmga tushishni istovchilar bormi oramizda? Ko'pchilik rasmga tushishni xohlagan. Ko'p bo'lganimiz uchun, ya'ni to'rtta qismga bo'lib, xohlovchilar chiqib rasmga tushib olamiz. Shu sahnaning o'zida esdalik uchun o'zimiz rasmga olamiz. Endi bu endi bizdan so'raladi. Vaqtingiz ajoyib o'tib kelganingiz uchun rahmat. Rahmat. Taklif qilganingiz uchun rahmat. Muxlislaringiz bilan rasmga tushib olishga agar